Assalomu alaykum bozor olam kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva, qo'y, qo'chqor ishqibozlari. Mana bugun haftaning shanba kuni, 22 oktyabr. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotekislyondagi Sirojiddin do'stimizning xonadoniga kelyapmiz. Bugungi syomkamizda 50 taga 50 bosh xullas qo'y bor. Bular esa sovlovlar ham bor. Sorunlardan var, ko'rib turganingiz nechta bu? 15 ta mi? Son 15 ta sarg'alar. 15 ta 2 kishilar ha bular ha. Qirg'iziston qayerdan keldi? Talas. Talasdan. Qirg'iziston Talas oblastidan keltirilgan arashan qo'chqonlar ekan. Xudo xolasa chiroyli yoritgan 2 kishilar yemga tayyorlari shu daladan, shu tog'dan kelgan variantlardan. Like bosasizlar, syomkamizni boshladik. Podlisa qilib qo'ya olaman deganlarga tarqatib turasizlar. Hurmatli hamshira, syomkamizni boshladik. Qo'chqonlarimiz bo'ylari 90-85 dan baland ekan-a? 90 sm atrofidagi 2 tish. Hammasi 2 tishmi? Hammasi 2 tish. Qanaqa endi? Yo'q, 4 tishi ham yo'q. Qo'zisi ham yo'q, 4 tishi ham yo'q. Hammasi bir xil 2 tish-a? Bir qora. Nechki olinglar endi tri vazni bular? Taxminan. Ortib ko'rganimiz yo'q-ku. 65 dan 75. Taroziga sizlar to'rasizmi? Ha, taroziga kelishaveramiz. Taroziga qanchadan berasiz? Tanlashlaring, qara. Ayağı yakıncadan? 3.300.000'dan. 3.300'dan kim var? Yok, Boluş'u. Boluş'u. Bu kendimiz fakat Boluş'u ne tarif? Köpenmez, kemiyemez. Boluş'u, 3.300. O sizi aldınız, bu masa başka sorup giderdi. Çin açın için. Diktesin, Çin açı var için bu oldu. Yine açın. Okçu yani şunu. Bu oldu, ama bir kıl egen de. Xullas bo'lish 3.300.000'dan ha? Ha, bo'lish. 15 ta soni 3.300.000. Bundagi qoralar chiqadimi? Ha, qoralar. Nechta ular? Qoralari 20 ta. 20 ta. Qo'ylarimiz bir xilda 15 ta. Bir xil ekan bular. Taxminan 85 kilo chiqsa kerak. Meni fikrim 80 kilo atrofidami, Alloh alam. Qo'zlar ham 64 kilo, 67 kilo kelyapti-da hozir. Endi ular 2 tish ekan, ham oyoq qo'llari ham uzun. Oyoqlari ham buzovchalarning oyog'iga o'xshaydi, yo'g'on yo'g'on. 5 ayda yetiladigan qo'ylar. İnşallah 5 ayda tirsillab boradi. Xullas 3.300.000 so'mda hammasini esa qaytgacha bo'lib berasiz bekor o'shaning ichidan. Ha? Hammasini olsa Toshkentgacha dastlabki. Toshkentgacha bo'lib berasiz, ha? 15 dan olsa. Men yoqtirgan qo'chqor ekan mana shu. Hammasini olsa 3.300.000 so'mdan Toshkentgacha bepul yetkazib beriladi. Taroziga kelishilgan holda ekan, tanlashiga qarab kelishamiz deyishdi. Bo'lmasa qoralarni ko'ramiz. Uzoqlashmanglar. Hurmatli hamshira, mana qoralari. Bular ham bitta partiyami, Bolajon? Bitta partiya. Sariqlari. Sariqlari bilan bitta odamni o'qiydi. Bular qanchadan? Bularga 33 dan kamroq. 3.300 dan kam bor, ha? Bularda 3.300.000 so'mdan kam bor. 20 tami soni? Ha, 20 dona. 20 dona, 75 kilo atrofida bo'lsa kerak. Oldagi tort ko'rildi 85 kilo. Oldi, ha? Ha, oldi. Oldi 85 kilo ketdi. Qancha kattalari bo'lsa kerak. Ana shular. Bular 2 tishmi hammasi? Endi ichida birorta qo'zisi bo'lishi mumkin ichida. 90 dan baland, 90 deylik. Eng kattasi shuganda bo'yi. Bo'ldi 2 tish ekan. Bularda 33 dan kami bor. Ha, 33 dan kami bor. Bitta olsa chiroyli qilib berasiz. Hammasi bitta joyga olinsa. Mana shu 20 tadan bitta odam olgan odam 45 mingdan tortib beraman. Ha, 20 tadan bitta odam agar oladigan bo'lsa, 45 ming so'mdan trevazni tortib beraverasiz. Ha? Tanlab olib taroziga qo'yadigan bo'lsa boshqa narx ekan taroziga ham. Agar 20 tani hammasini olaman deysa, 45 ming so'mdan ketaverar ekan. O'zini narxiga qo'yib beramiz. Bu 45 ming so'm hurmatli hamshira, yaxshi narx aytildi lekin. Juda ham yaxshi narx 45 ming so'mdan tri vazniga. Siz ham kuymaydi, kavob ham kuymaydi. Motor olganlar-ku. Haqiqatan ajoyib ekan-a kallasi, boshqacha ekan-a buni. Hammasi nima bo'lsa. Haqiqatan juda ajoyib ekan. Mana. Hozir nechta soliq bor endi? Soliq 6 dona xolos. Ya 10 ta kichik katta qo'chqonlar. 10 ta kichik katta qo'chqonlar, 6 dona soliq bor ekan, ularni ham ko'ramiz. Hurmatli o'rnachilar, podlisa qo'yinglar, tavsiya qilaman olinglar. 45 ming so'm juda yaxshi narx aytildi. Tri vazniga olsangiz ham
o'shani sotgan ham, olgan ham xudo xolasa inshaalloh foyda qiladi. 200 300 ming qimmat olibman degan narsa bo'lmaydi. Kelib ko'rsin, tomonga qo'yib olasiz. Kelib ko'rib, keyin ko'rib, ana keyin yozsangiz bo'ladi, to'g'ri. Xudo xolasa 3 million 300 dan yoki kami bor yoki bo'lmasam 45 million taroziga ketdi. Bo'lmasam savollarni ko'ramiz, like bosib turinglar va 10 ta urug'likka qo'shqaram bor ekan, ularni ham ko'ramiz. Velikanlar ekan, bular velikanlar. Bular qanaqa yoshi, bular Polatjon? Qanaqa yosh? Ikkichimi bular? Ha, ikkichimi. 1 metr bular. Bir dona 4 kishi. Inshaalloh, mana qo'chqor. Urug'likka naslga oladigan akalarimiz bo'lsa mana. Janob, oyog'ini qarang, oq ekan arqa oyoqlari. Nechta kilo chiqadi mana shuningiz? Nima deyman, topdim-ku. Nechta kilo bo'lmasa kerak-a? 100 kiloga. 100 kilo pastida. Lekin qo'chqorlar o'ta katta ekan lekin. İki tiş. İki tiş qo'chqor. Mana shu turi yasharmi? Ha. Ha, bo'ldi. Qo'ying hammasi. Xullas 85 kilo bilan 95 kilo o'rtasida qo'ylar ekan. Tri vazni. Bo'ylari oldi mana shu 1 ga yaqinlashib, eng kichinasi ham 90 chiqsa kerak. Bular 10 ta mi soni? Qancha narxi? Bular narxi 4 milliondan. 4 milliondan. Bular arashanmi bular? Nimcha chiroyli narsagan, ha? Ko'zdan atiradi. Ikki kishi mana. Jonivor. Jonivor turish nima? Mana naslga. Naslga olaman deganlarga mana o'ta kelishgan ekan. Dumbalari oldi ko'kragi, kallalari ham katta ekan. Buni masalan kalta ekan mana bu bo'lmaydi uruqqa. Lekin hozirgilar zo'r bo'ladi. 4 dan kam bormi? 4 dan hammasini olsa o'tib beradi. 4 dan hammasini olsa jinoyat o'tib berishadi. Tri vazniga ham qo'yar qo'yilaveradimi bular? Bular endi kelib tort ko'rganimiz yo'q. Bitta qorasi bor ekan, ha? Bir dona qora. 9 ta sariq ekan. Bitta 4 kishi bor ekan, qolgani hammasi 2 kishilar ekan. Ishqozlari bo'lsa ketdi tirs degan, ana dumbalari ham kelishgan. Uni ham zo'r ekan, ha bu ham. Tikkadim mana. Mana bu. Ikki tish katta qo'shqonlarga o'xshaydi, lekin yosh ekan-da, ha? Yap yok. Buni ham taroziga kelishinglarni ekan, tanlashingizga qarab 10 ta bitta joyga ketadigan bo'lsa 4 milliondan kam bor ekan. Lekin bular 1 yil davomida boqilsa bular ana shu vistukga chiqadigan qo'chqonlarga aylanadi, xudo xolasa. Endi hammasi emas, ichida bor 5 ta 6 tasi chiqadi, xudo xolasa. Yemish berilsa, kalsiylarni berib turilsa, xudo xolasa foydat tovaradi. Endi savollarni chiqaramiz, tomosha qilamiz, like bosib qo'yinglar. Hurmatli hamma savollarga qarang. Savollar rashi zo'ridan ketdi. Nima deydi? Pechatlardan ketdi jonivorlar. Bular bo'g'ozmi, Polatjon? Bo'g'oz. Ha? Necha oylik bo'g'oz? 2 oy, 3 oylik. 2 oylik, 3 oylik bo'g'oz. Nechinchisiga? Qonni hammasi osilib qopdi qorni, ha? Ikkinchisiga, 3-chisiga. 2 oylik, 3 oylik bo'g'ozlar. Bitta qo'chqor ham qo'shilib ketdi, sariq. 6 donami? 6 dona. 6 dona. Qanchadan bularning narxi? 3,5 milliondan. 3,5 milliondan. Qarang, qo'chqor bilan baravar turib. 3,5 dan kami bormi? O'tib beraman 3,5. 3,5 dan o'tib berasiz. 3,5 million so'm o'tib berishadi-ku. Qonni hammasi osilgan jonivorlar. Qarang, yaltirashni qarang bular. Ikkitadan baldag'i bor ham bor ekan mana. Qo'chqor bilan baravar turibdi. Qo'ylarning kattaligini qo'chqor bilan tenglashtirib olasizlar mana. Sovuqlar katta sovuqlar lekin. Hammasi naqd bo'g'ozlar mana. Bir qora ekan, ha? Bir qora. Bir qora. Yengil qilib tushib berasiz-da, xudo xolasa. Dastavkalarni qilib tushib berish, xudo xolasa. Mana qarang jonivorni. Savolda qarang. O'ta yo'g'on narsa ekan, ha? Solishni boshladi bo'ylar. Toshlari. Maldoqlarni qarang jonivorni. Ichini ham ochinchi. Bo'ldi. Xullas qo'chqor ishqozlar bo'lsa qo'chqorlar, sovliq kerak bo'lsa mana sovliqlardan zakaz bersangiz yana olib kelib berishaveradi.
Özü tüle yaptı gene mi ya? Sonra olabiliriz. Etiyem var, yemeği pürgen sonra. Etiyem bilen de gittin. Kökreydi gireyim. Ayağından çıktı. Böyle yavaş. 4 yaşa. 4 yaşa yoktu. Şey, ha? Yavaş gene. İkincisi gibi o. İkincisi gibi. Telefon numarıydı? 91'lik. 91'lik. 328. 328. 87-17. 87-17. Kulacan, telefon kulağı arasalar. Bitti sarık, 5'te kaç tane yiyen hemen. Vaydat digenler yiyen yiyen. Kolun da şeker, hemen. Kükreyle yiyen kıyım. Hemen tüle yaptı yiyen özü kurmuştu. Balığı koptu canı onlar. Olan yiyen zor gelir. Yemeği kırıyor koyulatı bile. Yok. İşte o zaman bize tavsiye kılaman, videolarımızı padilisi yakılıp, kolla koydular dostlar. Çünkü ben seviyorum kendimde uzun hayası gitti. Hemen görüşün ağabeyle, nasıl kısımlı oyun. Sağ olun, yaşı günü görüşünce.